Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar, studiyamizga taklif qilingan hurmatli mehmonlar, ekspertlar, xush kelibsiz. Biz davlatimiz rahbarining oliy majlisga va butun O'zbekiston xalqiga qilgan murojaatida ko'tarilgan dolzarb mavzularni muhokama qilishda davom etamiz. Bugungi bizning demak ko'rsatuvimiz ilm, fan va innovatsiya mavzusiga bag'ishlanadi. Murojaatnomada ham qayta-qayta aytildi. Umuman har bir yig'ilishda aytilyaptiki, O'zbekistonning kelajagi faqat va faqat innovatsiya, fan va texnologiyani rivojlantirish bilangina biz oldimizga qo'ygan maqsadga erishamiz. Suhbatimizni endi vaqt g'animat, Nodir aka, shu borada doktorlik himoya qilgansiz. Shunga o'zingiz boshlab bersangiz, maqsadga juda ham muvofiq bo'lardi. Marhamat. Kerustam aka, davom ettiring. Avvalambor katta rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli ham yurtlar, mana juda ham dolzarb masalani ko'targansiz, ya'ni bu o'sha ilm, fan va innovatsiyalarni mamlakatimizning iqtisodiyotida qanchalik ahamiyatligi to'g'risida haqiqatan ham o'sha davlatimiz rahbari joriy yil 20-dekabr kuni Oliy Majlisga va O'zbekiston xalqiga murojaatlarida bir qancha muhim masalalarga to'xtalib o'tdilar. Shulardan bittasi shu bevosita mamlakatimizdagi ta'lim tizimiga. Chunki mana hozir siz aytdingiz, ilm, fan va innovatsiya bu ta'lim tizimini hosilasi, ya'ni yuzi hisoblanadi. Agar qanchalik o'sha ta'lim tizimiga samarali biz e'tibor beradigan bo'lsak, shuni hosilasi, shuni natijalarini biz o'sha ilm, fanda, innovatsiyalarda ko'ramiz. Va o'sha davlatimiz rahbari demak, o'sha keyingi yillarda amalga oshirilgan mamlakatimizda ishlar to'g'risida alohida to'xtalib, mana o'sha joriy yilda umuman o'sha ilm, faniga 1.5 trillion so'm mablag' ajratganligi to'g'risida ham alohida to'xtatib o'tdilar va keyingi o'sha 2023 yilda buni 1.4 trillion so'mga yetkazish masalasiga ham alohida e'tibor qaratdilar. Endi bu yerda bitta narsaga alohida e'tibor berish kerak. Umuman dunyo amaliyotini oladigan bo'lsak, hozirgi kunda mana o'sha Birlashgan Millatlar Tashkilotining UNESCO tomonidan o'sha ilm, fanga, ya'ni innovatsiyalarga qancha mablag' ajratilyapti yoki qancha mablag' ajratilsa bu yalpi ichki mahsulotga nisbatan o'rinli bo'ladigan ularni ham o'zining tavsiyalari bor. Hozirgi kunda o'sha UNESCO'ning tavsiyasi bo'yicha yalpi ichki mahsulotdan kamida 1% o'sha ilm, fanga ajratiladigan bo'lsa bu oltin qoidasi hisoblanadi. Aksar mamlakatlarda 80% man dunyodagi mamlakatlarning 80%dan ortig'i 1%dan kamroq sarflaydi. Jumladan shu mamlakatimiz ham juda keyingi paytlarda katta e'tibor berilyapti. 2017 yilga nisbatan bu yil mana 6 baravarga ko'paygan. Shu ilm, fan, innovatsiyaga aytaylik, innovatsiyalarga ajratilayotgan. Mana bevosita o'sha innovatsiyalar vazirligini tashkil etilishi ham bu bejizga emas, chunki mana o'sha innovatsiyalar vazirligini tashkil etilishi natijasida mamlakatimiz bir qancha o'sha nima deydi, mamlakatimiz global innovatsiyalar indeksida ham o'rni ma'lum bo'ldi. Mana mutaxassislar turishdi, 2015 yili 122 o'rinni olingan edi. Shun bilan keyin bu global innovatsiyalar indeksida o'sha mamlakatimizni demak natijalari e'lon qilinmadi. O'sha innovatsiyalar vazirligining sa'y harakatlari bilan ellik shu oliy ta'limda olib borilayotgan islohotlari natijasida demak o'sha 2020 yildan boshlab global innovatsiyalar indeksida O'zbekistonni demak ko'rsatkichlari e'lon qilinib boshladi. Bizda keyin mana hammamizni xabarimiz bor, 2022-2026 yilgacha innovatsiyalarni rivojlantirish strategiyasi qabul qildi. Shu yerda shunaqa maqsad qo'yilgan, adashmasam 2026 yilgacha 56 ta, hozirgi kunda 82 o'rinda bo'lsa, mana shu 2022 yil sentyabrda e'lon qilindi 82 o'rinni, ya'ni bu 2021 yilga nisbatan 4 ta pog'ona O'zbekiston ko'tarilgan, ya'ni holatimiz yaxshilangan. Shuni 2026 yilgacha 56-ga olib chiqish va 2030 yilda shu 50 ta rivojlangan mamlakatlar qatoriga qo'shilishga alohida e'tibor beriladi. Chunki men o'ylayman, haqiqatan ham mana endi mutaxassislar ham aytib beriladi, shu sohada nimalarga e'tibor berish. Chunki global innovatsiyalar indeksida 81 ta subindikatori bor, ya'ni o'sha 81 ta ko'rsatkichni hisob-kitob qilib, keyin reytingi chiqiladi. Shu yerda endi masalan juda ham ko'p ishlar amalga oshirildi. Bu yerda o'sha oliy ta'limni demak sifatiga, professor o'qituvchilarni o'sha chiqarilgan ilmiy maqolalariga, uni xalqaro bazalarda e'tirof etilgan, masalan Scopus yoki Web of Science bazasiga kirgan jurnallarda e'tirof etilishi va mamlakatda o'sha patentlarni ro'yxatdan o'tkazish masalasi ham juda muhim o'rin tutadi. Bizda ba'zi bir holatlar bo'yicha ma'lum bir yutuqlarga erishgan bo'lsak, lekin ma'lum bir sohada muammolarimiz bor, Quddus aka. Men o'ylayman, albatta, lekin
bana şu oli talim gibi belirletken itibar, yani o şu oli talimdeki sıfat, bana prezidentimizden bir hasta bana şu müracaatıma da Allah da takitle bütüle, talim tizimi dediğin sıfat ki hem Allah da itibar şükür. Fakat o şu bitiruvchilarni qamrab olishmas, o şu o'qiyotgan oliy ta'limda o'qiyotganlarni ham demak o'sha sifatiga, ta'lim sifatiga e'tibor berish bevosita siz bilan biz ko'tarilayotgan masalani ijobiy hal qiladi degan umiddaman. Mana umuman faqat kelajakda emas, ertangi 23-yil taraqqiyotini ham innovatsiyasiz birorta bir natijaga erishib bo'ladimi masalan? Yo'q, chunki ko'ryapsizki, nano texnologiya deyapti, biyoteknologiya deyapti, boya ko'rsatuvda oldin gaplashdik. Hatto oddiy pomidor yetishtirish ham shu nanotexnologiyalar bilan, endi chorvachilik ham endi ketmon ham qolmadi-da, qarasangiz intensiv bog' mevalar ham haligi alohida shunaqa texnologik parvarishni talab qilyapti-da, oldingidek o'zi pishib zamon shunaqa bo'lib qoldi rostda, to'g'rimi? Qudus aka mana e'tibor bergan bo'lsak, juda ham jamiyat taraqqiy etib ketdi. Umuman jamiyatimiz juda ham tezlashib ketdi. Shu bilan birgalikda aholining turmush darajasi ham, farovonligi ham, daromadi ham oshyapti. Men o'ylayman, albatta mana dunyoda hozirgi kunda juda ko'p ajratilgan pul mablag'lari bevosita shu raqamli texnologiyalarga, sun'iy intellektga ajratilyapti. Shuni hisobiga agar biz bu jarayonda to'xtab turadigan bo'lsak, faqatgina foydalanuvchi bo'lib qolamiz. Shuning uchun men o'ylayman, iste'molchi bo'lib qolamiz. Mana o'sha prezidentimizning murojaatnomalarida ham mana shu davlat boshqaruvini ixcham va samarali boshqarishda bevosita oliy ta'lim bilan mana innovatsiyalar vazirligini demak o'sha qanaqadir muvofiqlashtirishi ham bu bejizga emas, chunki men yana ham boya aytdim, shu ta'lim tizimini xosilasi, ta'lim tizimidagi natijalar shu innovatsiyalarda ko'rinadi. Shuning uchun men o'ylayman, albatta ta'lim tizimidagi yana ham o'sha keyinchalik olib borayotgan islohotlarimiz albatta o'z natijasini beradi. Endi innovatsion texnologiyani rivojlantirish bog'chadan boshlanadi desak, bu mutlaqo ayni haqiqatda olimlar qayerdan kelib chiqadi? Mana bog'cha, maktab, oliy ta'lim, undan keyin mana bular yoshlarga o'xshin. Ha? Oliy ta'limdan keyingi ta'lim. Keyingi ta'lim juda innovatsiya. Bog'liq, men buni juda ham qo'llab-quvvatlaymanda, chunki ana endi zanjir bog'landi, natija kerak, tamom. Xudo aka, mana shu marhamat, marhamat. Marhamat yoshlar, aha. 8 trillion 2023-ga. Mana bu yerda oldin nimaga e'lon qilinmagan oldingi yillarda deysiz? Yo'q, oldingi yillarda bizga bir reytingga kirish, nechinchi o'rin yoki ular bizani unchalik yo'q, shunaqa holatlar bo'lgan. Yuqdisak. Aha. Kerak, u davrda ilm fanga, innovatsiyalarga e'tibor bugun kunchalik bo'lmagan. To'g'risini tan olib aytish kerak, biz yosh bo'lsak ham, tajriba boshqalarga nisbatan kamroq bo'lsa ham, lekin mana shu kichkina tajribada ham ko'rganmiz. Umuman davlatimizni siyosatiga aylandi alohida e'tibor ilm fanga, chunki prezidentimiz har bir chiqishlarida va har bir masalada ilmiy yondashuv degan masalani bekorga alohida belgilab o'tmayaptilar. Shuning uchun hozir e'tibor boshqacha va shunga yarasha qilinayotgan ishlar bor va qilinishi kerak bo'lgan ishlar ham bor. Endi bu to'g'risini aytganda, endi bu qilinadigan ishlarga endi qadam qo'yib, xo'p, mana global innovatsiya indeksi shu to'g'risida bir qani O'zbekistondagi bu qanaqa darajaga erishdi? Mana domla boshlab berdilar. Sizlarni ham endi yangi tashkil etilganda murojaatnomada nima deyildi? Yo'q bo'lib ketayotgan sohalarni biz tiklashimiz uchun ko'p harakat qildik. Maktabgacha ta'lim 25% edi. 25% bo'lganda qanaqa olim chiqadi? Ulardan kelajakda. Shuning uchun bularni tiklab olish uchun qildik, lekin islohotlar yana izchil davom etadi dedilar. Zanjirlarni bog'laymiz bir-biriga endi. Endi shuni vaqti keldi, tiklandi. Marhamat. Kim boshlab beradi? Mana 2017 yilgacha bo'lgan davrda ilm-fan va innovatsiyalarga bo'lgan e'tibor boshqacharoq edi, ya'ni birinchi o'ringa qo'yilmagandi. Bunda ayniqsa ilm-fan sohasiga davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash hozirgi darajada emas edi. Bundan mana Fanlar akademiyasini ilmiy tashkilotlar qatnashyapti va bitta misol aytaman. Bir stavkada, to'liq stavkada ishlaydigan olimni o'zi yo'q edi. Olimlikning nufuzi shu darajada ediki, olimlarni faqatgina minimal darajada oylik berib turib saqlab turishga harakat qilardik, chunki davlat tomonidan ajratilgan mablag'lar shu darajada. Undan keyin mana hozir 3-4 barobar oyliklar oshdi, olimlikni mavqei ko'tarildi, akademikliklarga nufuzini ko'tarish bo'yicha choralar ko'rildiki va undan tashqari alohida davlat dasturlari bilan
ilmiy tashkilotlarning moddiy texnik bazasi yaxshilandi. Ularga tegishli shart-sharoitlar yaratib berildiki. Bundan asosiy maqsad innovatsiyalar uchun asosiy negiz hisoblangan yangi ishlamani yaratuvchi mana shu ilm-fan sektorini qo'llab-quvvatlash va kelgusida biz innovatsion faoliyatni rivojlantirishga asos qilishimiz kerak edi. Chunki innovatsiyalarning ko'zlangan asosiy maqsadlaridan biri bu cheklangan resurslar sharoitida aholini cheksiz ehtiyojlarini qondirish va qondirish yo'llarini izlashdan iborat. Ya'ni resurslar cheklangan sharoitda eng maqbul mexanizmlar qo'llangan holda biz yangi bozorlarga, yangi eksport bozorlariga, yangi mahsulotlar ishlab chiqarishga, yangi xizmatlar turlarini yaratishga va ularni arzon, sifatli aholi uchun nima deydi, qulay tarzda yetkazib berish yo'llarini o'ylashimiz kerak bo'ldi. Buning uchun mana yuqorida aytildi, Global Innovation Index bu mamlakatni innovatsion faoliyatni baholovchi xalqaro bir reyting ko'rsatkich deb aytadigan bo'lsa, bu faqat innovatsiyalar iborat emas. Ichida ta'lim bor, albatta, inson kapitali rivojlantirish bor, ishlab chiqarish sohalari, turli sohalar, moliya komponentlar juda ham ko'p. Lekin siz 2-3 marta bu ta'lim asosida, ta'limdan keyin innovatsiyaga emas, bu innovatsiyalarni rivojlantirish uchun bizga sifatli ta'lim kerak. Sifatli ta'limni biz yo'lga qo'yishimiz kerak. Ya'ni nafaqat songa emas, biz sifatga e'tibor berib, Global Innovation Index bu kelgusida nafaqat mamlakatning nufuzini belgilaydi, balki respublikaga xorijiy investitsiyalar jalb qilish, xalqaro arenada obro'sini ko'tarish uchun asosiy faktorlardan bittasi. Xo'p, keyingi yillarda mana 7-8 yil endi bu har davrda o'ziga xosligi bor-da. Bir paytlar o'sha davrda murakkabliklari bo'lgan. Biz endi faqat oldinga intilishimiz kerak. Prezidentimiz dekabr oyida 17-chi yil, adashmasam, yo 16-chi yil olimlar bilan 31 dekabr. Dekabr birinchi uchrashuv va olimlarni o'shanda ishlab chiqarish bilan uzilib deyarli amaliyot yo'qligi, talabalar amaliyot o'tmagandan keyin olimlar qayerdan kelib chiqadi? To'g'rimi, noto'g'rimi? Shu vaqtda juda o'sha tarixiy uchrashuv bo'luvdi. Endi birinchi savolim, baribir Rustam aka, bu ham moddiy jihatdan siz ham aytdingiz. Hamma akademiklar ishga qaytdi. Akademiklar bu millatni faxri va juda katta boyligi. Bu akademik buguncha bilasizmi qancha taraqqiyot yo'lini bosib o'tgan? Siz aytgandek bo'ldi. O'tgan ishga salovat. Shunda bularni hammasini qaytaramiz va munosib sharoit yaratib beramiz. Oyliklar masalan mayli birovni cho'ntagidagi maoshini hisoblab 3-4 barobar oshiramiz xudo xolasa deyilgan edi. Mana shu olimlardan so'ramoqchiman, chunki e'tibordan boshlanadi bari. Marhamat. Juda to'g'ri masalani ko'rdingiz. Biz iqtisodchilarda bir o'xshatma hazil gap bor-da. Halva halva degan bilan og'iz tatimas deydi. To'g'ri, to'g'ri. Biz iqtisod sifatida ko'pincha bu masalani ko'tarsak, aslida iqtisodchida boshqa deydi. Lekin har qanday faoliyat bilan, shu jumladan ilmiy faoliyat bilan shug'ullanish uchun hech bo'lmaganda shu olimlarni, mana akademiklarni aytdingiz, qancha narsalar ko'tardi boshqa. Ularni moddiy ta'minotini ma'lum bir darajada cheklang. Hozir mana shu biz taxmin hisob ko'rganimiz bo'yicha 4 barobar oshdi. Oshdi, demak, mayli, bu jarayon davom etyapti. Masalan, mana maktab tizimida o'qituvchilarning ham oyligini oshirish masalasi, meditsina, bular bir-biriga juda bog'liqda. Mana hozir innovatsiya vazirligini vakili sifatida aytyapti. Biz ta'lim, maktab, bog'chadan deyapmiz-da. Aslida sog'lom ona sog'lom farzand tug'ilishidan boshlashimiz kerak. Mana prezidentimiz ana shu murojaatnomada ham ana qildi-da. Chunki bog'liq bu. Bu innovatsiya insonning bevosita miyasining imkoniyatlari, aqli imkoniyatlari bilan bog'liq masala. To'g'ri, to'g'ri. Ya'ni dunyo olimlari buni isbotlagan, endi har xil foiz keltiradi. Inson o'zi miya imkoniyatini bir xillar aytadi 5%gacha, bir xillar aytadi 7%gacha aytadi. Hozir ishlatgani ishlata oladi. Shu. O'rtacha bizning taxminimiz bo'yicha inson bir umr mobaynida miya imkoniyatini 3.5-4% ishlatar ekan. Agar 5% ishlatsa, u taniqli bo'lib qoladi. Boyaga aytganimda 7 yoki endi bu baribir aniq shuncha foiz deyish qiyinroq, lekin taxmini olganda biz qariyib 90% miya imkoniyatlarini qarib boshqa qilib narigi dunyoga olib ketar ekanmiz. Demak, mana innovatsiyada birinchi eng asosiy e'tibor beradigan sog'lom onadan sog'lom farzand tug'iladi. Ana ikkinchisi
izdan chiqib ketgan tizimimizda mana keyingi 6 yilda bog'chalar masalasini. Ana shuni shunday qildiki, qarang. Bu ham innovatsiyaga bir sharoit yaratdi, chunki foyda bor. Bolalar bir-biri bilan muloqot qilish jarayonida muhitda bog'cha opasi nima degan tarbiya beryapti, u yerda qanday ma'lum bir tadbirlar o'tkazilyapti. Bog'chaga borgan bola bilan uyda o'tirib bolaning farqini rezka sezishimiz mumkin. Keyingi masala bu ham innovatsiyaga aloqali. Mana hozir Finlandiya tajribasini qo'llaymiz deyapti maktablarga. Maktabda, maktab ta'limida shuni qo'llashni o'zi Finlandiya ta'lim tizimida ular har bir bolaga individual yondashadi. Xuddi shunday. Individual yondashuvda u bolani fikrlashi, kreativ fikrlashi, ma'lum bir narsalarga agar u o'zgartirish kiritmoqchi bo'lsa, u tizim shuni o'zgartir deydi. U doktori bo'lish mumkindir, boshqa bo'lish mumkindir, ha? Chunki u yoshda maktab ta'limida, ayniqsa mana 5 yosh, 6 yosh bolalarni oladigan bo'lsak, ko'chada turgan ko'lmakdan biz chetlab o'tamiz. U kechib o'tadi. Bu yoshlarimiz shunchalik qiziqqanda, u sinab ko'rish kerak. Ana, maktabmi? Ana endi o'sha kasblarni o'rgatishi, bu kasb hunar kollejlari yoki texnikumlar dedik boshqa. Institut. Institut haqida men ilgaridan aytib kelaman. Bu innovatsiya rivojlantirish uchun domlalar faqat dars berib oylikqa o'rganib qolgandi. Hozir ham bu kechyapti-da. Biz institutlarda, bu mana irrigatsiyada, bu orqa qishloq xo'jaligida laboratoriyalar ko'paytirishimiz kerak. Ko'ryapsizlarmi? Ana shundagina o'qituvchilar, hattoki olayotgan oyligi, ilmiy tadqiqot ish qilgan oyligi uning dars berib oylik olayotganda yuqori bo'lishi kerak. Shunda manfaat bo'ladi. Bu iqtisod tomon dedingiz-ku. To'g'ri, to'g'ri. Mana chet elda xuddi shunday. To'g'ri, dars beraman pul ishlaydi ular. Lekin ularning asosiy e'tibori ilmiy tadqiqot. U grant bo'lishi mumkin, boshqa qilish mumkin va hokazo. Hozir mana innovatsiya vazirligida vakil o'tiribdi. Yaxshi bir grantni tanlovda yutib, o'shandan anoq qiladigan bo'lsa, bularning taklifi bizning taklifimiz bilan shu grantdan olayotgan oyligi ham yaxshi bo'lib qoldi hozir. Siz bu differensiatsiya qilib bergan fan doktoriga, professorga, fan nomzodi PhD'ga ko'ryapsizlarmi? Biz agarda innovatsiyani rivojlantiradigan bo'lsak, men boya aytganimdek, sog'lom boladan boshlab, to keyingi mana oliy ta'limdan keyingi ta'limgacha bo'lgan jarayonni bir-biri bilan o'zaro bog'lashimiz kerak. Misol uchun ma'lum bir inson g'oyani ishladimi, chet elda xuddi shunday. Shu g'oyani bizda tizim qanday? Oldin innovatsiya vazirligiga yoki qayer tepaga berib, tepadan pastga boshqa. Yo'q, endi biza ma'lum bir o'sha tushgan odamlar tomonidan tushgan takliflarni to'g'ridan to'g'ri ishlab chiqarish bilan bog'lashimiz kerak endi. Bu shuni aytayapman-da. Innovatsiya vazirligining asosiy funksiyalaridan biri bu. O'shani bevosita xususiy sektorni insonlarni yaratayotgan innovatsiyasiga ularni qiziqtirish. Hozir agar shu marhamat, mana sizlar davom etinglar. Asosiy shu maqsad o'zi innovatsiyalar vazirligi va innovatsiyani bu joriy etiladigan va yaratiladigan yangi mahsulotlar. Mana e'tiborimiz maktabdan boshqa narsadan maktabgacha ta'lim, misol uchun innovatsiya vazirligida Science Focus platformasi ham bor bu. Bundan tashqari mana tijoratlash ko'rsatkichini ko'radigan bo'lsa 2019 yilda 38 milliard, bugunga kelib 22 yilda 216 milliard tijoratlash ko'rsatkichi. Innovatsiyalarni, texnologiyalarni joriy qilish evaziga, joriy qilish, ishlab chiqarish bo'yicha mana hozir misol uchun 5 yil oldingi mana hamma oylik deyapti, lekin hozir shunaqa bir zo'r tizim tashkil etildiki, 2018 yilda mana prezidentimizning qarorlari bor, 1855 14 yildan o'sha yerda tijoratlashtirishga juda katta imkoniyatlar yaratildi. Bu kompaniyalar ochib boshqa bo'l, ya'ni oylikdan tashqari yana bizani olimlarga mablag' keltirish bo'yicha. Misol uchun mana ko'plar savol beradi, nima qanaqa innovatsiyalar yaratilgan, nima olim hozir olimlik yo'lini qilishdan tashqari, misol uchun ilm qilishdan tashqari pul mablag'larini ishlashga juda katta imkoniyatlar yaratilgan. Bu kompaniya ochib mablag' qilishi mumkin, startaplar yoki litsenziya soglashenialar yoki to'g'ridan to'g'ri joriy qilish va misol uchun aytishingiz mumkin 22 yilda qanaqa yangi innovatsiyalar yaratilgan. Misol uchun O'zbekistonda hozir mana savol tug'ilishi mumkin, tijoratlashtirish va ilm orqali misol uchun Markaziy Osiyoda ilk bor birinchi marta misol uchun gastrofag farmatsevtika preparati ishlab chiqildi. Shu bilan o'zlari ham o'tiribdilar, agar ruxsat bersangiz shu yerda asosiy bir faqat bitta savol kelib tushdi, bunga ham javob berib ketmasak bo'lmaydi. Tomoshabinlarimiz nihoyatda zirak, mana o'tgan davr bilan solishtiryapsiz. Bizni yanamiz, har bir davrda o'zining murakkabliklari bor.
Biz bunu baskıçma baskıç diye yapıyoruz. Şunu şu bunu doğru düşünüş gerek. Demek bana şu 2016-2015 yıllarga nispeten köproq itibar verilgen bosa Özbekistan şu umuman bana şu, şu yıllar içinde netçi pahanıge kötüldü. Benimce bunu alım savalı beri yaptı. Netçi pahanıge. 40. Halkara reytinginde 40 pahanıge kötüldü. 40 pahanıge. 2015 yılda 122. yılında turgamızı, bana 2022 yılda 82. yılda. Bunu haricilikle bergen halis baha, bize özümüz mesela. Ha? Ya al Amerika'nın mı? Bu şimdi alım ha? Halkara taşkilattan belgele verildi. Halkara taşkilattan belgele verildi. Bu ekspertle korulardı. Bu bize deki malumat giymez. Ulan özü kelip organıp o şey malumatları yasasın. Kulasa çıkarışardı. Bir yıl devamında organıladı. Lekin bir adı başka bir de yakışı. İtibarlı tarafıyım şunun ibaret ki. Biz nafaqat 40 degina 40 pahonaga ko'tarildik. Balki biz mintaqamizda juda katta ko'rsatkichda bunday olgan. Mintaqamizda Markaziy Osiyoda birinchiga aylandik. Qozog'istondan ham boshqa respublika nisbatan tepaga oshdik. Mana shu bu o'zidan bo'lgan yo'q, boyaga aytilgandek islohotlarning natijasi. Markaziy Osiyoda. Yo, aniq keltirdim, men qo'shni mamlakatlar ham bilan ijobiy ma'noda solishtiryapman. Ular ham solishtiradi bizga. Qozog'iston masalan uchun bu yil 83 o'rinda, biz 82 o'rinda. Markaziy Osiyoda deyarli bir xil ketyapmiz aka. Bu yaxshi. Bekorga ketayotganda yaratilgan preparat, yaratilgan texnologiyalar bo'yicha Markaziy Osiyoda birinchi bo'lib, birinchi marta bu ham. Marhamat. O'zbekistonda. Chunki ayniqsa dori sohasida menimcha jahonda bozoriga kirib borish, yangilik yaratish menimcha bu juda muhim. Kosmik aparat yaratishdan ham murakkabroq bo'lsa kerak, marhamat. Assalomu alaykum. Bo'lim bor. Azimuni preparat korxonasidan Mirkomol Mirsoliyev. Bizada biofarmatsevtika sohasida ishlab chiqarish korxonasi. Qariyb 10 yildan beri O'zbekistonda ishlab chiqarish bilan shug'ullanamiz. Xo'p, bu gastrofak mahsulotimizni Innovatsiya vazirligi ko'magida tayyorlashtirildi. Nimasi bilan bu mahsulot o'zi innovatsion? Aytib o'tadigan bo'lsak, boshqa dori vositalaridan farqi. Hozirgi kunda nafaqat O'zbekistonda, butun dunyoda infeksion kasalliklarga qarshi antibiotik va virusga qarshi dori vositalari bilan davolanadi. Endi bu katta muammo hozirgi kunda paydo bo'ldi. Shulardan nima desa, antibiotikka infeksiyalarni moslashuvchanligi. Shu sababli infeksiyalar sababli o'lim holati dunyoda 3-chi daraja o'ringacha yetib chiqdi. O'lim yurak kasalliklaridan keyingi 3-chi o'ringa chiqqanini bu yil e'lon qilindi. Shu sababli rivojlangan davlatlar, mana O'zbekiston hukumatiga katta rahmat, minnatdorchilik bildiramiz. Sababi bu shu rivojlangan davlatlar bilan teng ketayotganimizni bildiradigan joyi, mana Amerika Qo'shma Shtatlari shu antibiotikka o'rniga fag bilan infeksiyalarga qarshi kurashish bo'yicha 25 million dollar grant ajratdi. O'zini biofarmatsevtik korxonalariga dori ishlab chiqaringlar, yaratinglar. Chunki antibiotik bilan davolanganda o'lim holati ko'payib ketyapti. Innovatsion dori kerak hozirgi kunda deb har yili millionlab dollar Yevropada ham, Kanadada ham, Amerikada ham pul ajratilyapti. Mana Innovatsion vazirligi ham shu bilan birgalikda tijoratlashtirish uchun qo'llab-quvvatlab o'z vaqtida bular ham katta yordam berishdi. Bu mahsulot nima desa, eminni mana shu antibiotikka o'rnini bosadigan tabiiy vosita. Bu nima degani bo'lsa, oddiyroq aytadigan bo'lsak, infeksiyalarni yeydigan tabiatdagi foydali virus bu. Bu yosh bolalarga ham zarari yo'q, homiladorlarga ham zarari yo'q. Bu dunyoda isbotlangan bu narsa. Xo'p, endi birinchi savol bu biologik faol yo'q. Moddami? Dori vositasi. Dori vositasi. Dori vositasi. Bu original dori vositasi. Chunki hozir buni ham hali men aytaman. Ikkinchidan, hozir endi siz demak Amerikada ham hali bu ishlab chiqarilmadi degan bir shunaqa xulosaga kelyapmizmi yo pul? Shuni aytmoqchi bo'lganim, mana Amerika Qo'shma Shtatlarida 15-16-17 noyabr kunlari shu yil 22 yili shu biofarmatsevtik korxonalar, olimlar yig'ilib katta konferensiya bo'ldi. Aynan antibiotikka o'rniga fag ishlab chiqarish bo'yicha. Mana shu tadbirga O'zbekiston korxonasi Azimuni preparati ham taklif qilishdi. Biz mana qatnashdik, bordik. Bu yerda hamma
mana rivojlangan davlatlar Amerika, Kanada, Yevropa va Fransiya kompaniyalari o'zini texnologiyalarini namoyish qilgan paytda Azimul preparat korxonasi tayyor dori vositasini namoyish qildi. Xulob juda ham hayratlandi. Qanaqasiga mana rivojlangan davlatlarda bu endi texnologiya hali dori ishlab chiqarganimiz yo'q. O'zbekistonda dorisi bormi buni deb biz 5 yildan beri dori vositasini O'zbekistonning ichki bozoriga ham eksportga ham yetkazib kelyapmiz bu mahsulot. Demak, dunyo tan oldi. Shunaqa desak bo'ladimi? Juda katta e'tirof bilan qabul qilishdi. Hozirgi kunda mana juda ham keng ko'lamda muzokaralar ketyapti, hamkorlik qilish bo'yicha Amerika kompaniyalari bilan bo'ldi. Endi yana bitta savol, mana hozir hammamiz endi ijtimoiy tarmoqlar bilan bog'liqmiz. Men ertalab bir shifokor ayolning gaplarini eshitdim. Shu arzimagan bir chet eldan olib kelinayotgan biologik faol dorilar yoki ukollar deyapti. 3 barobar qimmatga taqdim etilyapti. O'zi masalan 300 ming tursa, to bechora bemorga kelguncha u 1.5 million bo'lib ketyapti. Lekin aslida unaqa emas. Sizga shunaqa, siz ham o'qigandirsiz, ko'rgandirsiz. Savolim, demak shu chet eldan kelayotgan o'ta qimmat. Endi bilasiz-ku nimaga qimmatligini, kimdir olib kelib bundan moddiy manfaatdorlik ko'radi. Yumshoq qilib aytganda, qolaversa mana ko'ryapsiz. O'lim holati qayd etildi. To'g'ri. Buni endi sizlar tekshirasizlar. Sizga o'xshagan shunaqa noyob dori yaratadigan odamlar bor ekan, shunaqa dorilarni o'zimizda ishlab chiqib, bemalol xalqimizni arzon va sifatli dori-darmonlar bilan ta'minlasak bo'ladimi? Agar innovatsion shu yo'nalishdagi endi vazirlik, hozir agentlik bo'ldimi? To'la qo'llab-quvvatlasa, bu nihoyatda dolzarb masala. Yo'q, shu shifokor javob bersin, bu kishi yaratgan odam. Nima deysiz? Rahmat savolingiz uchun. Yo, noo'rin bo'lsa savolim noo'rin. O'rinli, juda ham o'rinli, dolzarb hozirgi kunda. Haqiqatan innovatsiya vazirligi bunaqa loyihalarni juda ko'pini qo'llab-quvvatlayapti. Oxirgi 2 yil ichida biz ko'rib turibmizki, juda katta bo'ladi o'zgarishlar bo'ldi. Juda ham rostdan ham qo'llab-quvvatlash kuchaydi. Shuning hisobiga bir natijasi endi 1 yil 2 yilda ko'rinishi boshlaydi. Haliga qadamlar qo'yildi. İzlanishlar ketyapti, tajribalar ketyapti, mahsulotlar uje bozorga olib chiqishga tayyorgarchiliklar bo'lib turibdi. Shuning uchun men o'ylaymanki, yaqin yillarda bu ketishda importni o'rnini bosadigan, eksportga olib chiqsa ham, hali xalqimizni ham, davlatimizni yuzini yorug' qiladigan mahsulotlar ko'payadi bu yoqiga. Xudo xolisa, demak, farmatseftlarimizni men aytmoqchimanki, shunga imkoniyatlari bor. Sizga o'xshagan. Albatta. Chunki bizani Yaponlardan yo boshqa koreyslardan kam joyimiz yo'q aslida. Bizada ham o'shanaqa qobiliyat, faqat endi uni ro'yobga chiqarish masalasi. Endi yana qo'shib aytmoqchi, yana bitta qo'shib aytmoqchi bo'lgan joyi. Yo'q, bular amaliyotchida do'stim. Amaliyotchilarga sharoit yaratmaymiz. Mana hozir biz farmatsevtika rivojlantiramiz, o'zimizni preparatlar bo'lsin deb aytirganimiz bilan hozirgidek bunaq bo'lmaydi. Innovatsiyaning vazifasi o'sha cheklangan sharoitlarda eng maqbul mexanizmlarni o'ylab topishda yoki joriy qilish. Mana qarang. O'zbekiston florasida 1450 ta dori o'simliklar bor. Bor. Ular juda katta salohiyatga ega, kelgusida bad biologik faol moddalar, preparat yoki substansiya ishlab chiqarishga da. Lekin necha yillardan beri farm zonalar qildik. Farmatsevtika rivojlantiramiz degan bugun gap emas, bu 30 yil oldindan bor edi. Importni qoplashdi. Lekin nima uchun rivojlanmadi? Mana biz shunchadan bir amaliy mexanizm joriy qildik, spin-off kompaniyani tashkil qilish. Shu o'rinda mana bir O'zbekistonda o'rmon xo'jaliklariga dori o'simliklar ekish amaliyoti yo'lga qo'yildi. Lekin uni qayta ishlab, chuqur qayta ishlab, substansiya ekstraktini olib turib, uni farmatsevt kompaniyaga yetkazib borish shu yetkazib boruvchi bozor mexanizmi rivojlanmagan. Ya'ni bizi farmatsevtika kompaniyalarimiz hozir chetdan tayyor substansiyaga yaqin holatdagi anaqalarni olib kelib, bu yerda nima edi, upakovka chiqarishda manfaatdor, chunki qimmatroq sotadi, tez sotadi, bugun sotadi. Biz yangi mexanizm, ya'ni spin-off kompaniyalar, shunaqa spin-off kompaniyani biz hozir boshladik 32 tasini, ya'ni ana shu dorivor o'simliklarni chuqur qayta ishlashni o'z ichiga oladi. Dehqon yoki o'sha fermer xo'jaligi dorivor o'simlikni ekstraktini yig'ib olib keladi. Spin-off kompaniya uni yo shartnoma asosida yoki farm kompaniyaga tayyor substansiya holatida yetkazib beradi. O'rtadagi bo'g'in uzilgan zanjir bog'landi va bunda moddiy manfaatdorlik, ya'ni spin-off kompaniya chuqur qayta ishlashdan ham, innovatsion mahsulotni sotishdan ham manfaatdor bozor mexanizmi yo'lga qo'yildi. Demak, xudo xolasa, mana endi bu nimaga bu mavzuga meni ertalabdan beri juda ko'p qo'ng'iroqlar bo'ldi. Shu haqda ko'rsatuv qilamiz deb ijtimoiy tarmoqlarga qo'yganimizda odamlarga hozir juda ham kerak narsa
birinci navbatda endi oziq-ovqat bo'lsa, ikkinchi navbatda dori-darmon bo'lib qolyapti-da. Xo'sh, biz jonli efirga qaytdik. Endi tanaffus payti bu yerda ozgina qizg'in bahs bo'ldi. Marhamat, nima e'tiroz bo'ldi sizlar tomonidan? Chunki o'zi aynan mana shunaqa bahs, munozara bo'lish kerak. Haqiqat shunda tug'iladi. Sizning e'tirozingiz nimadan iborat bo'ldi? Hurmatli domlalarimizga nisbatan. Yo'q, men aytmoqchimanki, mana hozir mana yaratilgan innovatsiyalar, yaratilgan umuman, misol uchun ta'lim fan hammasi negizida ta'lim fan, lekin misol uchun innovatsiya faoliyatida kompaniya juda boshqa kompaniyalardan juda ko'p. Bu masalan, yuridik, huquqiy, marketing juda ko'p innovatsiyalari bor-da buni. Shuning uchun bu mana biznes mana bekorga hozir innovatsiyalar gastrofakatdan paydo bo'ldi. Ta'lim ilm fani bo'lgan, lekin biznes komponenti bo'lib tijoratlashtirish bo'lgandan keyin, ya'ni oldingi 5 yil oldingi faoliyat bo'layotganda, misol uchun bu qop ketardi polkalarda. Tushunmasmi? Bu hozirgi kunda mana imkoniyat yaratilgan, bu ertaga tijorat to'g'ridan-to'g'ri tijoratlashtirish, to'g'ridan-to'g'ri misol uchun jahon bozoriga chiqish, boshqa hamma imkoniyatlar yaratilganda, shuni ya'ni mana innovatsion vazirligining o'zi asosiy maqsadi, asosiy bir funksiyalardan biri. Hozir nomi o'zgardi. Oldingi vazifasi. Oldingi vazirlikning asosiy funksiyalaridan biri bu o'rtada most deydi. Misol uchun ishlab chiqarish, ta'lim fan hammasi har qayoqda, misol uchun ilm fan sochilib. Biz shuni birlashtirib shu rivojdan bu buni rezultatlardan, ya'ni natijalardan biri hozir mana o'zingiz eshitdingiz. E'tiborsiz e'tirozingiz. Mana innovatsiya yo'nalishining 5 blogi bor-da. Chunki shu masala ko'tarildimi? Birinchi blok bu kreativlik. Ya'ni odamlarda bor qobiliyatni o'sha ishlatish. Ikkinchi blok esa innovatsiyalar transferi. Ya'ni olimlar, mamlakatlar bir-biri bilan o'zaro transfer, ya'ni g'oyalar boshqa almashadi. Uchinchisi shu yaratilgan narsalarni tijoratlashtirish. Uchinchi blok. Ya'ni bundan qanday qilib pul topish mumkin, xususiy sektor bo'lishi mumkin, davlat bo'lishi mumkin, shunga qani deb isbotlab beradi-da. 4-chi blok moliyalashtirish. Endi shu ma'lum bir bu kishilar misol yaratgan narsani yangi innovatsion unaqa. Endi shunga pul tikiladi. Va 5-chi blok bu kadrlar tayyorlash masalasi. Chunki bu yoqdan kadr yetishib kelaverish kerak, bu yoqdan baribir kadr yoshi o'tadi, boshqa qiladi, ketaveradi. Mana shu 5 blokni, innovatsion yo'nalishni 5 blogini o'ziga qamrab oladi. Buni dunyo isbotlangan. Men innovatsion rivojlanishni dars beraman-da misol uchun. Qancha anaqa. Mana shunga asos, men bekorga boya ona sog'lom onadan sog'lom farzand tug'ilish kerak bekorga aytayotganim yo'q. Bekorga bog'chani aytayotganimiz yo'q. Ya'ni insonlar kreativ fikrlash boshqa va hokazo. Yoshlikdan boshlash kerak demoqchisizlar. Misol uchun qarang, bitta misol keltiraman. Nevaram shu vaqtgacha bog'chaga borgan yo'q edi. Mana misol uchun bir 20 kun birovga yaqinlashib, o'zi holat umuman boshqacha. Fikrlashi, gaplari, boshqalari men hayotda ko'rib aytayapman-da, shuning uchun mana shu 5 blokka asosiy e'tibor berishimiz kerak. Sizlar aytgan u yerda boya ta'lim, bilim 25%, siz uni tashkiliy innovatsiya bilan, uni tashkil qilish bilan ilmni qo'shib anaqamang. Ilm cheksiz u. Uni misol uchun 25% yoki 60% bo'lsa bo'ldi, qolgan bu yerda qilib oladi emas. U to'xtaydigan narsa emas. Shuning uchun baribir birinchi o'rinda bilim turadi-da, endi ta'lim birib turadi. Marhamat. Xuddus aka. Marhamat. Yana bu yerda bir narsaga alohida e'tibor qaratish kerak. Mana moliyalashtirish masalasi bor-ku. Innovatsiyalar vazirligidan mana bular hozir hali aytishmadi. Juda ham bir zo'r tashabbuslar amalga oshirilyapti, chunki mana sentyabr oyida Shanghay hamkorlik tashkilotining sammiti bo'lganda yoki aytay noyabrda Turkiy davlatlar tashkilotining demak yig'ilishi bo'lganda bizi davlatimiz rahbari bevosita o'sha mamlakatdan kelganlar bilan mamlakatimiz tashabbusida birinchi o'ringa qo'yayotgan narsa ilmiy tadqiqotlar bo'yicha hamkorlik qilish. Masalan, Eron bilan alohida juda kam hamkorlik qildi. Mana bevosita o'sha innovatsiyalar vazirining o'zi shaxsan saytlariga kirsangiz, hozir o'sha Eron bilan, Belarusiya bilan, Saudiya Arabistoni bilan qo'shma Birlashgan Arab Amirliklari qo'shma loyihalar bo'yicha loyihalarni e'lon qilib qo'yishdi. Bu bittasi. Ikkinchidan yana tashabbuskor loyihalar bor. Mana haqiqatan ham agar nafaqat farmatsevtika, neft qayta ishlash sohasi bo'yicha, qolgan sohalar bo'yicha ham haqiqatan ham uni bir qanaqadir g'oyasi agar bir jamiyatimiz uchun juda ham o'rinli bo'ladigan bo'lsa, hech qanaqa muammo yo'q. Mana hozir shunaqa bir imkoniyatlar. Men o'ylayman, shularni ham sizlar chiroyliroq aytishingiz kerak. Keyin eng muhim narsalardan bittasi
Hozir o'sha boya siz aytdingiz, nima uchun keyingi paytlarda ilmiy tadqiqotlarga alohida e'tibor berildi. Men bu yerda yana bitta narsani ta'kidlab o'tib ketmoqchi edim. Yosh olimlarga bo'lgan e'tibor juda oshdi. Ilgari propiska masalasi juda ko'p holatlarda ilmiy tadqiqotdan shug'ullanadigan bolalarga juda ham katta minus bo'lgan. Kelib o'sha propiskaga tura olmaydi. Deylik o'sha doktoranturaga yoki aspiranturaga kira olmaydi. Mana hozirgi kunda aspiranturani ham doktoranturani ham kvotalari nima deydi? Ko'payapti. Bu o'z navbatida hozirgi biz gapirayotgan o'sha ilm fan va innovatsiyaga nima qo'yilayotgan fundament, ya'ni asos hisoblanadi. Chunki shularsiz biz ilm fanni, innovatsiyani biz tasavvur qila olmaymiz. Shu men o'ylayman, albatta. Marhamat. Masalan aytib o'tdilar, ilm fanni jozibadorligi yoshlar orasida juda ham bugungi kunda oshdi. Negaki deganda o'sha bundan oldingi davrda har bir davrda o'zini past balandi bor, to'g'ri aytdingiz. Hozir alohida e'tibor va shu e'tiborga monand yoshlar ham bir chekkada qarab turgani yo'q. Yoshlarimiz bugungi kunda oddiygina misol tadqiqotlardan boshlab, boya yuqorida aytilgan masalalar o'zlarining yangi loyihalari, ishlanmalari, hayotga tatbiq etiladigan masalalargacha borishyapti. Lekin yana bu yerda yana bir narsaga alohida aytish kerakki, xo'p, shunga bitta misol mexanizm sifatida, bir narsani oxiriga yetkazib qo'ymoqchiman. Bundan oldin o'rtacha ilm fandagi yosh, boyaga aytgan masalangizdan kelib chiqib, bor mavjud muammolar va boshqadan kelib chiqqan holatda yoshlar ko'pchilik kelmay qo'ygandi yosh ilm fanga. Shuning uchun o'rtacha yosh 60 yoshda, 60 yoshdan ham baland edi. Bugungi kunda bu olimlarni yoshi. Olimlarni o'rtacha yoshi 60 yoshda. Endi qarangda, eng qiziq fakt shundaki, 60% aholisi 30 yoshgacha bo'lgan mamlakatda o'rtacha ilm fanda yoshi 60 yosh bo'lsa, hozirgi kunda bu 45 yoshgacha tushdi. Bu yana tushirish bo'yicha ishlar amalga oshirildi. Xo'p, endi yoshlar dedingiz, yana bitta savol. Nimaga yoshlar? Mana meni o'zim ham fan nomzodi, dotsent, sizlarni tillaringda aytganda hozir doktor. Bular endi haliga haqiqiy doktor deb aytilar ekan. Yoshlar nimaga kelmay qo'ydi? Chunki jozibadorlik yo'q, maosh past, kam. Shuning uchun ko'p fan nomzodlari ham bozorga chiqib ketdi. Bu achchiq, yo xorijga chiqib ketdi. Hozir masalan yoshlarni sizlarni sohaga kirib kelishi, masalan solishtirish kerakda baribir, chunki odamlarni ishontirish uchun bizga raqam keltirishib kim shunga keltira oladi? Mana oldin unday edi, mana bunday edi. Marhamat. 7 baravarga agar doktoranturaga kvota ajratilgan bo'lsa, o'sha 2017dan hisoblaydigan bo'lsak, hozirgi kunda 5 mingga yaqin kvota ajratildi. Bu bilan bizlar nafaqat doktoranturaga kvota ajratib berdik, balki vaqtidan himoya o'z vaqtidan oldin himoya qilganlarga rag'batlantirish mexanizmi ishga tushirildi. Undan tashqari, hozir mana yuqorida aytib o'tildi, o'sha sog'lom ona, hammasi investitsiyaga bir qadam deb. Inson kapitalini rivojlantirish orqali biz birinchi bor sog'lig'iga qaradik. Maktabga borgan bolani, har bitta bolaga aynan innovatsion rivojlanish vazirligining loyihalari yoki umuman innovatsiyaga bitta qadam sifatida bog'chalarda innovatsiyalarni kiritdik. Ya'ni shunaqa loyihalar bo'ldiki, o'sha bog'chadagi bolalarni o'sha STEM deb hozir juda ham shu termin ko'p qo'llanilyapti, xabarlaring bor. Ularni yoshligidan o'sha muhandislik sohalariga yoki ixtirochilikka asta-sekin ko'nikmalarini rivojlantir boshladik. Bu bilan biz ular yoshligidan unga qiziqish orqali o'sha maktabga borganda yoki universitetlarga kirganda u rivojlanadi. Biz nima qildik? Oliy ta'lim muassasalari yoki umuman magistrlarda o'qiyotgan o'sha magistrantlarni ham stajirovkalarga, ya'ni viloyatdagilar bemalol poytaxtga yoki poytaxtdagi o'sha laboratoriya qidirganlar viloyatlarga chiqib, asta-sekin o'zlarini o'sha laboratoriyadagi ixtirochiliklarini davom ettirish uchun sharoitlar yaratdik. To'g'ri, buni chetelga ham xuddi shunday 40 yoshgacha bo'lgan yoshlarni salmoqi qancha, masalan, qancha yosh olim bor O'zbekistonda? Hozir mana masalan, yagona tizimda 9 mingga yaqin tadqiqotchilar bazasi shakllantirilgan hozirgi kunda, mana xabaringiz bor, bu bitta tizimga jamlandi va muntazam ravishda tadqiqotchilar nafaqat o'zlarining ilmiy ishlari, balkim himoyalaridan keyingi ma'lumotlarni va ularni qilgan ishlarini ham bemalol nazorat qilish va muvofiqlashtirish mumkin bo'lyapti. И shu bilan yana aytib o'tmoqchimizki, nafaqat doktoranturada, balkim xabaringiz bor, ilmiy va innovatsion faoliyatda prorektorlarimiz mavjud, mana hozir o'tirishibdi. Ilmiy va innovatsiya ishlari bo'yicha prorektorlar o'sha birinchi bor innovatsion rivojlanish strategiyasi imzolangandan keyin, mana 22 yilda universitetlar qoshida spin-off kompaniyalar 377 ta, undan tashqari spin-off kompaniyalar driver loyihalarga aylantirilishi, mana prorektorlarimiz aytib o'tdi. Bitta narsa, men Nodir akani himoya qilmoqchi emasman.
ko'rsatuvga tayyorgarlik ko'ramiz u. Yaponda ham bizga o'xshagan odamlar, lekin dunyoda eng boy qaysi mamlakat? Investitsiya tarqati, tabiiy boyligi yo'q, aholisi 140 million, juda aholisi katta. İqtisod imkoniyat qaysi tabiiy resurs nihoyatda chegaralangan, lekin dunyoda birinchi mamlakat. Ular ko'proq kiritdi. Nimaga deyapti? Chunki ular onadan tug'ilgandan boshlab ularda innovatsion fikrlar, sen olim bo'lasan, sen izlan, o'z taqdiringa o'zing mas'ulsan. Endi ularga shunaqa vazifalar qo'yiladi-da, bola shunaqa rivojlanishi uchun ikkita Yapondan bittasi olim hozir hali kecha aytildi-ku, endi ishchi kuchi yetishmas ekan, qora mehnatga. Lekin yaponlar robot yaratyapti odamsimon. Mana ular. Mana shu domla shuni aytmoqchi edi bu domlalar. Mana shu yoshligidan milliy harakatga aylantirish kerak shu. Haligi chet elga borib qora mehnat qilib pul topaman, pora berib chet elga mehnatga ketaman deb shu yoshligidan murojaatnomada shunga o'rgatishimiz kerak endi millat. Siz juda to'g'ri narsani aytdingiz-da, Yaponiyani misol keltirdi-yu. Mana biz iqtisodchilar xalqini farovon yashayotganini shartli ravishda mamlakatlarni uchga bo'lamiz-da. Birinchisi mana shu Yaponiya, Koreya. Ular dunyoga ilmiy mahsulot sotadi. Xuddi shunday. Butun dunyoga. Lekin Toyota ham sotishadi, boshqa ham. Yokin, avaz bir mana. Yokin arab mamlakatlari. Ularning xalqini farovon yashashi asosan tabiiy resurs bilan bog'liqda. Uchinchi xil mamlakatlari bor, ularda ham texnologiya bor, ham tabiiy resurs bor. Bu shartli ravishda deyapman. Boy aytib o'tdingiz, creativity deb, to'g'ri narsa mana. Marhamat. Kollegamiz ham aytib o'tdilar. Bilasizmi, texnologiyalarning etikasi bo'lmaydi. Texnologiyalarning etikasi bo'lmasligi sababli biz ijodkorlikka, creativityga juda katta stimul orqali ahamiyat berishimiz kerak. Mana bekor ketayotganlar yo'q. O'sha Innovatsion vazirlik qoshida bu qilinayotgan ishlardan tashqari Science Focus o'sha maktabgacha bo'lgan bolalar uchun platformasi bor. Ximiya, biologiya, fizika, matematika yoshlikdan amaliy mashg'ulotlarga o'rgatib, ya'ni shu umuman shuni, ya'ni qiziqishni tug'dirish, boshqa qilish shu boya aytib o'tganimdek, o'sha yangi texnologiyalar shu hammasi bar to'g'ri aytib o'tdilar, yoshlikdan bo'ladi. Agar ertaga qaysi fanga qiziqsa, qatta nima bo'lsa, misol uchun o'sha oliy ta'limdan maktabdan boshlab oliy ta'limga yangi innovatsiyalar yaratilayotganda mana juda katta ko'p misollarimiz bor. Hozirda agar ruxsat bersangiz. Marhamat. Da, mana hozir ekspertimizga so'z bersangiz ruxsat bilan. Marhamat. Kelsiz tayyorlanib turing. Marhamat. O'zingizni yana bir bor tanishtirib o'ting. O'simlik moddalari kimyosi instituti katta ilmiy xodimiman. Biz boya ana farmatsevtika sohasi yoki o'sha farmatsiya misol keltirdim. Misol uchun ha, talabalar bilan o'sha innovatsiya sohasini biriktirish, ularning ishlanmalarini joriy qilish bo'yicha gapirganimizda, hozir innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan berilayotgan fundamental loyihalar, undan keyin amaliy loyihalar, undan keyin innovatsion loyihalar, undan keyin tijoratlashtirishga chiqadigan loyihalarning hammasiga ham o'sha oliy ta'lim muassasalaridan, ayniqsa bizning Milliy universitet, Toshkent farmatsevtika instituti talabalarni jalb qilganmiz loyihalarda. Ular biz bilan o'sha olimlar bilan birgalikda qanaqa ishlanmalar yaratish, ular ustida qanaqa ish olib borish, kelajakda qanaqa yangilik yaratish bo'yicha o'zlariga ma'lum bir fikr, nimalar, mulohazalarni, ko'nikmalarni shakllantirib oladi. Undan keyin innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan beriladigan startup loyihalar bor. O'sha talabalar uchun startup loyihalarga tayyorlanaveradi. Shu sohada men aytmoqchimanki, o'sha talabalarni amaliy misol keltira olasiz mana shunday yaratdik deb. Mana vrach kim aytadi? Hozir bitta aytsinlar marhamat. Nimani siz misol keltira olasizmi? Masalan, shunaqa bilasizlar ko'p dorilarni chet eldan olib kelib, ularni ko'p ish qilib iqlimimizga to'g'ri kelmayapti desak ham yumshoq qilib aytganda. Mana misol uchun bizada yaqinda qizilmiya o'simligini qayta ishlash natijasida undan biologik faol moddalar ajratib olish bo'yicha innovatsion loyiha tugadi. O'sha loyiha doirasida 4 ta talaba Milliy universitet farmatsevtika instituti talabalari birga qatnashib, hozirgi uni tijoratlashtirish yo'nalishi bo'yicha ishlar olib borilyapti. Innovatsion loyiha tugagandan so'ng tijoratlashtirish ustida ish olib boryapti. Shu talabalar ham kelajakda o'shalardan ilhomlanib startup loyihalarini berish ustida o'zi ilmiy izlanishlar olib boryapti. Albatta olimlar yordamida. Marhamat, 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 marhamat. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtiring, iltimos. Shohruh Yusupov, челюстно-лицевой хирургия, старший преподаватель кафедры в Ташкентской медицинской академии. И вот что я хотел сказать вот к этому вот как раз примеру, то что вот наш проект
при поддержке Министерства инновационного развития по коммерциализации направлен на изготовление индивидуальных имплантов, которые, с помощью которых устраняются дефекты и деформации костей лицевого скелета. Да, вот. Особенностью вот нашего проекта является то, что эти индивидуальные импланты печатаются на уникальном, можно сказать, современном био-3D-принтере, который печатает эти индивидуальные импланты из биосовместимых материалов, в дальнейшем которые не будут отторгаться с организма человека. И вот благодаря, конечно, вот этому проекту мы вот нами был приобретен вот этот био-3D-принтер, и сейчас уже налаживаем на изготовление этих индивидуальных для человека имплантов. Имплантлар bilamiz, bu juda qimmat narsa. Juda ham suyakka ham qo'yishadi yemirilganda. Bu demak o'zimizda ishlab chiqarilishini yo'lga qo'yilayotganligi bu juda ham yaxshi narsa. Xo'p, shu nuqtai nazardan chet eldiki bilan solishtirganda bu можно сказать, в 3-4 раза дешевле. И o'zi hammasi texnologiya o'zimizniki. Texnologiya o'zimiz. Yo'q, tashqaridan olib kelib upakovka qilinadi. Yo'q, o'zimizniki. И именно особенность то, что эти индивидуальные импланты уже изготавливаемые из 3D-принтера выходят в стерильном формате, то есть в стерильном состоянии. Их прямой относят уже в операционную. Katta rahmat. Endi mana shunaqalarni qo'llashimiz kerak-da. Ikkita savol bordi nimalarga? Amaliyotchilarimizga agar ruxsat bersalar. Marhamat. Bitta narsaga millionlab hozir tomoshabinlarimiz ko'ryapti-da. Qudiz aka, sizda savol berganingizda ham shu ibora aytildi. Arzon va sifatli. Inkorni inkor qonuni degan jamiyat qonuni bor-da. Nimaga Rolls-Royce arzon emas, ammo sifatli? Masalan, demoqchiman-da. Shu nuqtai nazardan ham millionlab hozir tomoshabinlarimiz ko'rib turibdi-da. Kelinglar, ochiq shu joyini aytaylik. Yo, savol qo'yyapti-da, mayli, sizlar javob beringlar. Yoki arzon deylik. Misol uchun sertifikatsiya, ISO sertifikatsiyasini ham, boshqasi ham международный стандартga javob berishi mana etsin. Marhamat, marhamat. Yo, savol tabiiy. Balkim arzon bo'lsa, sifatsizmi degan ma'no kelib chiqyapti sizda, marhamat. Нет, дело в том, что эти все, вот до этого то, что мы использовались имплантами, они все за рубежа. То есть это пока их привозка, их не растаможка, это все, это занимает время и, конечно же, все это деньги. Из-за этого, а именно изготавливая, приобретая этот материал, изготавливая здесь, это и качественный материал, это биоматериал, биосовместимый материал, да, вот. И, конечно же, оно не будет привозиться, вот этот имплант откуда-то, оно будет изготавливаться именно у нас. Агар рухсат берсез? Хозир, хозир, битта савол берип алайли, хозир, жон достум. Етсинлар. Сизга саволим. Гулнора апа, буйрун. Мен хозир жуда хурсан бўляпман, чунки биласизку, хозир коронавирусдан кейин суяк билан боғлиқ муаммолар кўпайиб кетди. Сиз буни яхши биласиз. O'zbekistonda mana shunaqa sizlarni qo'llab-quvvatlasa, mana Amerikada aytdik 25 million dollar, chunki endi mamlakatni aholisini muhofaza qilish kerak. Shunaqa sizga o'xshagan iste'dodli odamlar ko'pmi? Shunaqa implantlar yaratadigan, chunki olimlar oldin hujjatini ko'tarib borardi, patent olardi, shu bilan patent chang bosib yotardi, chunki tayyorini olib kelib ikki barobar qimmatga sotgan. Yaxshida u, to'g'rimi? Jon kuydirib o'tirmaysiz. Uning uchun farmatsevtdan bo'lishingiz kerak emas, tadbirkor bo'lsangiz bo'ldi, uzr. Siz tushundingiz nima demoqchi ekanligimni? Конечно, вот именно этим направлением, вот вы правильно до этого сказали, то, что сейчас очень большое количество осложнений после коронавируса. И это все сказывается на лице. На, именно на костей, на костях лицевого скелета, да, вот дефекты возникают различные, деформации. И вот, конечно же, именно не только это общий нами, то есть учеными, вот наша академия, идет огромная работа по этому именно направлению, по устранению, по именно вот данных дефектов. Хоп, катта рахмат. Мархамат, мархамат. Вот что, хозыры кунда, хамма блада, особенно ёш, вы знаете, что 35 ёшкече боген адамны остеонекроз блан
koronavirus hastalanması oldu. Hazır mana uzumuzda yaratıldı. 2023 yılda ticaretleştirdi. Osteonekrozi davası topuldu. Biz hani milli olimlar, biz hani milli liçeni. Hammasi mana 23 yılda ticaretleştirip uzumuzda mavcut bo'ladi. Hozirgi kunda 3 ta odamda qo'llab ko'rildi. Uni polarizatsiyaning effekti bor. U odam borib yolg'on gapirmayman, Tailandga borib yugurib borib damobam keldi-da, biz buni ko'rdik. Bu oldin ilmmi natijasi bo'lgan, hozir 23 yilda mana tijoratlashtirdi. Bundan mana savol berdingiz, arzonmi degan, agar ruxsat bersangiz, mana Terry degan bir razrabotkamiz bor o'zimizniki. Boshqalardan solishtirib bersalar, sizga savolingizga o'sha Rolls-Royce'mi, Mercedes'mi? Tushunarli. Bitta hozir sifat bo'yicha aytganingizga, biz mahsulot bo'yicha qo'shib aytmoqchi edim. Bizani bakteriofaglarni Rossiyada, Gruziyada ham o'xshash ishlab chiqariladi. O'zbekiston bozoriga shu paytgacha millionlab dollarga import bo'lib kelyotgan va bo'lib kelyapti hozirgi paytda ham. Bizanikining farqi nimada? Rossiyada iqlim boshqa, bakteriyalar boshqa. Gruziyada ham xuddi shunaqa. Markaziy Osiyoniki boshqa iqlimi. Shu sababli ularning mahsulotlarini bizda ta'sir kuchi kamroq bo'ladi. O'zida lekin yaxshi bo'ladi. Shu sababli bizani dorilar mana shu Markaziy Osiyodagi kasalliklardan yig'ilib, shularga moslab turib ishlab chiqarilgan. Plus tomoni, kuchli tomoni shunda. Keyingisi haligi yana bitta faktorlardan bittasi ish kuchi arzonligi, energiya resurslarini arzonligi hisobiga ham sifati arzon bo'ladi. Endi sertifikat sifatida yana bitta aytmoqchimanki, korxonamizni umuman o'zi farmatsevtika tarmog'ida Markaziy Osiyoda birinchilardan bo'lib Amerika Qo'shma Shtatlarining US FDA degan sertifikati bor. Shuni qo'lga kiritgan bizning korxonamizni va Amerika Qo'shma Shtatlariga eksport qilish huquqiga egamiz. Sifatidan ham nima deydi, xotirjam bo'lsa. Xo'p, katta rahmat. Endi tomoshabinlardan ertalabdan beri bitta savol tushyapti. Mana hozir 300 ming, 400 ming, 1.5 millionlik deydi ukollar turibdi, chet eldan olib kelingan. Oldin shular deyapti. Dimidrol, yana bitta dorini aytdi, og'riq qoldiradigan 5-6 minglik turadigan ukollar bo'lardi, lekin shuni o'rnini bosib, bu shifokorlarning gapi, mani gapim emas. Shular nimaga yo'q bo'lib ketdi? Oddiy narsalarning o'rniga o'ta qimmat shifokor sifatida, ekspert sifatida sizdan so'rayapman, ming bor uzr. Shular mening o'zimning fikrim, to'g'ri aytasiz, SSR paytida qo'llanib kelingan arzon dori vositalari ta'siri yaxshi bo'lgan dori vositalari ko'p bo'lgan, ular ham hozir bor, lekin ko'plari hali nimadan ishlab chiqarishdan chiqib ketayotganlari bor. Lekin ta'sir kuchi yaxshi bo'lsa ham, nimaga degan savollardan bittasi, bu endi qo'shimcha deb aytamanki, mana tijoratlashtirish innovatsion vazirligini katta yordami. Olimlar tomonidan kashfiyotlar ko'p. Olimlar tomonidan kashfiyotlar haqiqatda yaxshi kashfiyotlar ko'p. Lekin uni bozorga olib chiqishga o'rtada juda og'ir mashaqqatli yo'l bor. Shu joyda innovatsion vazirligi yordam qo'lini cho'zmasa, ko'p mahsulotlar haligi kitobda qolib ketyapti. Mana bularda eng katta yordami, mana bizga ham mahsulotimiz bor edi, dunyo bozoriga olib chiqishimizga katta yordam kerak edi. Mana bir yordam berishdi. Mana o'shaning uchun bu juda ham muhim. Katta rahmat. Marhamat. Bu endi bu amaliy misollar, buni tan olish kerak. Bitta dori yaratish uchun ba'zan 30 yillar kerak bo'ladi, yaxshi bilasiz. Marhamat. Marhamat, marhamat. Assalomu alaykum. O'zingiz o'tirib o'zingiz tanishtiring. Men Nurjonov Olloh bergan. Yo'q, o'tiring, o'tiring, bemalol. Mana yaqinda biz bu masala bo'yicha siz olib borayotgan eshittirish munosabat eshittirish juda qiziq. Buni har doim ko'ramiz. Endi bugungi masala juda dolzarb. Mana munosabat eshittirishda olib ko'rishyapti ko'pchilik. Va ikkita masalaga to'xtamoqchiman. Birinchi innovatsiya vazirligining startup loyihalari to'g'risida. Biz yaqindan bitta startup loyiha oldik. Bir yil firma ochdik, mas'uliyat cheklangan jamiyat va termitlarga qarshi biologik preparat ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydik. Oldin buni Agrokim kompaniyasi tomonidan finansirlik biroz nimasini ishlanma qilganmiz, lekin uni oxirigacha yetkaza olmadik. Buni innovatsion vazirligining ko'magi bilan uje biz preparat ishlab chiqib, Xorazm viloyatida Qoraqalpog'iston, Xorazmda asosan termit bilan ko'proq zararlanadigan joylar uje yo'lga qo'yib, mana bir yildan beri preparat chiqazyapmiz. Bu innovatsion vazirlik, rivojlanish vazirligining startup loyihasini hammasi yoshlar. Men shu loyihani endi umidimiz yoshlarda. Dastlabki nimasini mikrobiologik preparatni razrabotkasini men birinchi qilganman. Buni hozir yoshlar qilyapti. Kollektiv to'liq yoshlar. Ikkinchi masala bu innovatsion rivojlanish muammosini oliy ta'limdagi nimasi, muammosi. Men hozir Urganch universitetida ham ishlayapman. Yoshlarga dars berishda juda yoshlar qiziquvchan. Shu innovatsion rivojlanish bo'yicha qanaqadir soat qo'yish kerak. To'g'ri fikrim.
Endi Oliy ta'lim vazirligi uni biladi. Biz masalan qanaqa muammo borligini soat qo'ysa, mana qaysi kursda qo'yadi, qanaqa soat qo'yadi, qancha qo'yadi uni o'zlari biladi. Innovatsion, mana to'g'ri aytdimmi? Innovatsion rivojlanish degan narsa faqat bilinmas. Bu yerda men nimada qatnashganman? Innovatsion vazirligini akseleratsiyasi nimasida o'qiganman. Bu yerda ham biznes bor, ham yangilik, mana ham o'sha tijoratlik bor. Juda murakkab bu narsada. Men o'shani ishlab mana keyingi 2 yil davomida vazirlik bilan ishlab sezdim. Ham qiyin. To'g'ri. O'shaning uchun mana ikkalamasi startup loyihalarga yoshlar taklif qilish, ikkinchisi o'sha Oliy ta'lim vazirligi o'sha hamma universitetlarga mana shu soha bo'yicha taklif kirsaki, dars qo'yilsa. Yoshlar keyin o'sha sohada ishlaydigan yoshlar chiqib kelgan paytda tushuncha bo'lishi kerak. Bu juda murakkab. İyi kelajagi porloq soha. Rahmat. Donlar, yoshlarga intilish qanday hozir mana shu innovatsion, o'sha bir olimlikka, izlanishga, kashfiyotga, o'sha ilmiy izlanishlarga siz qanaqa hozir talabalarimizga intilishlar? Universitetda ishlayapman. Yoshlarda juda intilish, juda qiziqish katta. Mana bironta yangilik aytib qo'ysangiz, so'rab, sirasi uni surishtirib, men hozir guruhimda shuna qilyapmanki, 3-kursda ders beryapman mikrobiologiyadan. 5ta talabani tanlab olganman. Kim hali ingliz tilini bilmagan bo'lsa, uni kursga o'zi qatnayapti kursga. Marhamat. Kompyuter o'rganyapti. Rahmat e'tiborlaringiz uchun. Juda ko'p. Haqiqatan ham mana biz butun respublika bo'ylab tanlovlar o'tkazyapmiz. Mana 28 ta innovatsion tumanlarimiz bor. Hamma hududlarga ham innovatsiyalar olib chiqib, ularni innovatsion qilish bilan shug'ullanyapmiz. Yoshlar ko'zi yonadi. Ularga yo'nalishini berib, ozgina bilim berib o'qitib, juda ham to'g'ri aytdilar. Shundoq ularni o'zini tashlab qo'yish kerak emas. Yordam berib, qo'llab-quvvatlanadigan bo'lsa, juda ham yaxshi natijalarga erishyapti. Bu juda ham ko'p misollarni keltirish. Xo'sh, hozir menga bitta ma'lumot tashib yuborishdi sizlarni to'g'rilash uchun. Yo'q, endi shu agentlikdan tashlagan bo'lsa kerak. Yosh olimlar 2018-yilda 6,5 ming nafar bo'lgan bo'lsa, 2022-yilda ularni soni 10,800dan oshdi. Bu demak juda katta, qarib 2 barobar. Demak, mana shularni biz qo'llashimiz kerakda Nodir aka. Hech qursa hozir oylik deyishdi-chi, endi baribir olim bo'lishga intilish, ha? Olimjon juda to'g'ri aytdi. Mana innovatsion hududlarda bilasizmi, faqat to'g'ri tijoratlarda, ilm fanda, boshqasida oliy ta'lim, lekin mana innovatsion hududlarda yuramiz. Innovatsion hududlarda shu mahallada, boshqasida ichiga kirib qaraganingizda gaplar samarodiklar bor. Ya'ni o'zi yaratgan ratsionalizatorlar bor-da. Shuni borib joriy qilib, shunga ham juda katta ahamiyat berganmiz. Hozirgi kunda faqat misol uchun o'zi shuni, misol uchun Namanganda bittasi bor. Agar ahamiyat ko'rgan bo'lsanglar, o'zi bir qurilma yaratganda, u qurilmada zani mana o'zingizlar bilasizlar, meva. Marhamat. Ekskavatorga o'xshagan. Yo'q, meva, yo'q, men xurmo. Xurmoni shunaqa yaratgan, quritadi, osib qo'yadi, boshqa qiladi va eksport qiladi. O'zi yaratgan shu qurilma, ratsionalizator misol uchun. Baraka topsin. O'shani poddержкаsi, boshqasi. Agar ruxsat bersangiz vazirlikka. Ularmi? Yo'q, bu qo'lga kiritilgan narsalar bilan biz qat'iy e'tirof etishimiz kerak. 10,000 yosh olim, keyin ayollarga innovatsion rivojlantirish bo'yicha fanlar darslar bo'lish kerak dedilar. Aynan o'sha strategiyaga kiritilgan 2022-23 o'quv yilidan boshlab innovatsion menejment, ya'ni innovatsiyalar rivojlantirish bo'yicha o'sha tijoratlashtirish kabi darslar bosqichma-bosqich qo'yildi. Hozir 1-yil yani, aynan 2023-yil. Yo'q, akademiya, yoshlar akademiyasi tashkil qilindi. Mana yoshlarga e'tibor, haqiqiy qo'llab-quvvatlar. Yo, bir mayli murojaat qilib qo'ying mana yoshlar akademiyasiga, mana yoshlar savol beryapti, qayerda murojaat himoya ostiga olingan. Gapiring. Bir berma, men bir narsani aytmasam bo'lmaydi. Hozir. Men bitta narsani, yo, siz davom etasizda. Bitta narsani mana hozir eshituvchilar o'tiribdi-da. Xo'p, shuncha narsa qilibsizlar. Nima uchun O'zbekistonda rivojlanib ketmayapti deyapti-yu? Qaranglar. Shunday eshituvchida savol tug'ilyapti-da. Bir narsani esdan chiqarmaylik. Ilm, innovatsiya, ha? Bu 1 yil yoki 2 yilda birdan natija berib qolmaydi. Shuni xalqimiz esdan chiqarmasin-da. Mana sizlar hozir bu yangilik yaratildi, boshqa deyapsizlar-ku. Mana sizlar ham qancha peshani ter to'kkansizlar. O'shaning uchun xalqimiz, oddiy xalqimiz to'g'ri tushunish uchun bu ilm, fan, innovatsiya va qisqa vaqtda birda o'zini ko'rsatib qolmaydi bu. Shuni men shuni men alohida ta'kidlab o'tmoqchiman, deyman. Bitta ko'pchilik narsani gapirdilar.
Yok şunu halkımızdan işte oturganlar bilip koysun diye. Nomlar juda ham zo'r narsani gapirdingiz. Shu uchun ham hozir O'zbekiston yoshlarga katta e'tibor bermoqda. Nimaga? Men o'zim ham yoshlar sifatidan shu narsani gapira olaman. Innovatsiya deganda birinchi o'rinda hozir biz yoshlarni ko'rishimiz kerak. Chunki aynan shu yoshlar hozir shu hozirgi ta'limdagi, hozirgi tendensiyalar bilan birgalikda hozirgi muammolar emas, kelajak 10 yilda nima muammo bo'ladi, kelajak 20 yilda nima muammo bo'ladi, shu muammolarga hozir e'tibor qaratiladi. Va shuning uchun ham alohida mana vazirlikda Yoshlar akademiyasi tashkil qilingan. Biz Yoshlar akademiyasidan ham alohida platformalarga bo'lganmiz. Kimdirda faqat g'oya bor. Biz ularni g'oyalar generatorida alohida biz ular bilan ishlaymiz. Kimdadir alohida uchun startapi bor, startaplar platformasi. Kimdirlarda uchun startapini tijoratlashtirgan, startapini uchun joriy qilgan ularni biz biznes vakillari deb nomlaymiz va ularni ham har biri uchun ustoz shogird asosida bir-biriga o'qitish tizimini qo'yganmiz va eng oxirgi 4-chi platformamiz bu biz hali aytib o'tganimizdek bo'lajak akademiklar. Ya'ni o'sha O'zbekistonda ham hozir hozirgi akademiklarni yoshini pasaytirish va kelajakda haqiqiy akademiklarni yana ham ko'paytirish oldimizga. Bitta sizga iltimosim bor edi-da, mana bu qanaqa innovatsiya degani faqat o'sha qo'lga kiritiladigan yangi nanotexnologiya emas, bu tafakkurda ham bo'lish kerak. Hozir sizlar yoshlarga maqsad qo'yishni o'rgatinglar. Kelajakda maqsad qayerga borib ishlayman, bitta hovli quraman, bitta mashina olaman, shu bilan umrim o'tib ketadi deb emas. Yaponiyada bular 15-chi o'rinda turar ekan, men o'sha yerda jiyanlarim o'qiyapti. Har birining miyasida yoshlikda men olim bo'laman. U kashfiyotchi bo'lish shart emas, lekin ikkitasidan bittasi bizaga nisbatan kashfiyotchi. Chunki o'tda innovatsiyasiz narsa yo'q. Bitta narsa, yoshlarga bitta narsa aytish mumkin. Shuni tushuntirsalaring zo'r bo'ladi. Avvalambor, biza agar innovatsiyalarni hayotimizga kirib kelishini xohlaydigan bo'lsak, har birimiz, to'g'ri, jamiyatimizda har birimiz birinchidan atrofimizga e'tiborli bo'lishimiz kerak. To'g'ri. Bir, ikkinchidan yangi bilimlarni olishga chanqoq bo'lish kerak. Ana o'shandagina yoshlarimizga men aniq ayta olaman, boshqalardan ko'ra ular ustunroq bo'ladi. Boshqalardan ko'ra ular bilimliroq bo'ladi. Va aynan mana shu holatda yoshlarimizning barchasini bir narsaga chorlab qolmoqchiman. To'g'ri aytasiz. Bernard Shaw'da bir gap esimga tushib ketdi. Menda bitta g'oya bor. Senda bitta g'oya bor edi. Agar bu g'oyalarni almashlaydigan bo'lsak, g'oyalar banki paydo bo'ladi. Saltanat navli olma, Semerenka navli olma. Shuni agar almashadigan bo'lsak, inglizlar aytmoqchi know-howsin. Men bitta raqamda aytmoqchi edim, aslida Rustam akamdan hozir kutayotgandim iqtisodchilarimizdan. Amerika Qo'shma Shtatlarida tasavvur qilaylik. Xo'p, moddiy ishlab chiqarish bo'yicha deyarli hamma narsada dominant bo'lgan davlatda g'oyalarni sotishdan kelib tushayotgan daromad Rustam aka yalpi ichki mahsulotni yaqin-yaqingacha har 4-chi dollarini tashkil qilyapti. Bu hozir 3 ga chiqyapti hozir. Qariyb 3 ga chiqyapti. Sali kam chu olmosda bir bo'lsa, oltinda bir bo'lsa, kerak bo'lsa paxtada bir bo'lsa, uranda bir bo'lsa, kosmosda, g'allada bir marinada va hokazo, g'allada va hokazo. Tasavvur qilaylik, shuncha moddiy ishlab chiqarishda inglizlar aytmoqchi number 1 and exception bo'lgan davlatda g'oyani sot. Men hattoki hayron qolaman, o'sha Los Angelesdagi Gollywood kino studiyasi hattoki birinchilikka chiqqan. Qiziqish uchun Nobel mukofotini sohiblarini bir avtobiografiyalarini ko'rishni bir tavsiya qilgan bo'lardim. Eng qizig'i hozir bu davrada aytilish kerak bu so'z ham demoqchiman. O'tgan asrimiz 50-chi yillarda boshlangan edi. 70 da kuchaydi, 90 da kuchaydi, 21-chi asrga kelib katta ko'pchilik shuni domiga tushdi. Utechka informatsiyani aqlli odamlarni o'g'irlash siyosatini qo'shtirmoqchi ichida. 3-chi dunyo mamlakatlarini o'sib kelayotgan yosh avlod vakillari shuni domiga tushdi. Qiziqish uchun Nobelni ko'raylik-a. Tasavvur qilaylik, George Brown yarim o'tkazgichli diodlarni yangi hossalari bo'yicha demak, know-howni ishlab chiqyapti. General Electric uchun 25 milliard, Ford uchun uncha milliard, bu uchun buncha milliard. Eng qizig'i meni qiziqtiradigan joylardan bittasi, eng quyida yozadi, 1968 yili Gvineya Bisauda tavallud topgan bo'ladi. Eng qizig'i. Demak, biz davlatimiz rahbari murojaat nomada qayd etilgan juda yaxshi yoshlarimizdan o'rtaga tashlandi. Kelajak kasblari haqida ham ikki og'iz suhbatimizni shunga bursak demoqchiman. Mana murojaat nomada alohida urg'u berildi. Suv va energiyani tejash, xuddi shu tuproq unumdorligi va hosildorlik, geologiya, sanoat, qurilish
Men bazen yurganımda, turganımda eşitip kalıyapman, süpermarketke kiriyapman, bir püştü rengdeki, siyah rengdeki pomidor hosil bo'pti deb juda katta ko'pchilik ajablanyapti. Lekin mana bizda mutaxassis o'tiribdilar, Fanlar Akademiyasidan hozir. Bu kishi hozir bu haqda gapirib beradilar deb men umid qilyapman. Men aytayapman, kun kelib bir kun o'shani genini yaratgan olim pomidorga agar baliqni genini jo'natadigan bo'lsa, kun kelib bir kun dasturxoningdagi yetgan shaklan pomidordan baliqni ta'mi kelib tursa, ajablanmaydigan. Ali Yusupov sotdagi nava pomidordan. Agar chet elda bo'lganda u kishi bir milliarder bo'lib ketardi. Xuddi aka, siz hali suhbatda avvalida bir narsaga e'tibor berdingiz, o'sha gen injeneriyasi haqida ham ikki og'iz gaplashishimiz kerak chamasi. Marhamat. Eng qizig'i hozir men bitta fikrimni yakunlamoqchiman. Praktika juda oldinlab ketdi. Amaliyot oldinlab ketdi. Biz import qilishni boshlab yubordik o'sha mahsulotlarni. Hozir supermarket, gipermarketlarimizga kiraylik, aksariyat iste'mol qilayotgan oziq-ovqat mahsulotlarimiz g'arbdagi konsumerlar jamiyati uni shunchaki made in China, made in Pakistan so'zlaridan tashqari uni tarkibi drop belgisini qo'yib, naturalizatsiya bilan GMO'ni tarkibini so'rashni boshlayaptimi? 70 ga 30 mi? Oxirgi iste'molchi u Abdurayim bo'ladimi, Mamarayim bo'ladimi? Elita iste'molchi bo'ladimi? Dan qat'iy nazar, nimani kiyayotgani, nimani yeb ichayotgani bilish imkoniga ega bo'lish kerakmi? Bunga huquq ham javob berish kerakmi? Bor, bunga men ikki og'iz tushuntiraman. Bemalol. Hozir mana Kartagen protokoliga qo'shilganmiz. Kartagen protokoliga qo'shilganimizdan keyin O'zbekistonga kirib kelayotgan GMO mahsulotlarini nazorat qilishga haqimiz bor. O'sha davlatga zapros qilamiz, masalan, kirib kelayotgan pomidor urug'i bo'ladimi, boshqa urug'lar bo'ladimi, ular to'la bexavfsizlik hujjatlarini taqdim etadi. Bu Kartagen protokoliga kirganda o'sha klubga a'zo bo'ldik. O'sha narsa huquqiy belgilab qo'yilgan, muhofazalangan. Va bizdan chiqib ketayotganini ham mana hozirgi kunda ne bizga juda ko'p mana murojaatlar bo'yapti, eksport qilayotganlar. Hammasi o'sha ayniqsa Yevropa hozir Rossiya davlatiga ham eksport bo'layotgan mahsulotlar hammasi biz bez GMO degan sertifikat bormi yo'qmi degan maqsadda. Endi bu bilan GMOga agarincha bugungi mavzu mana endi innovatsion rivojlanish sohasida qo'lga kiritilgan deylik marralar va oldimizda turgan eng dolzarb, eng endi qadam qo'yyapmiz biz. Biz endi qadam qo'yyapmiz. Mana endi pomidor to'g'risida aytdilar. Misol deymanda. Misol tariqasida mana yaqinda biz pomidor vaksina qildik. Pomidor vaksina. Mana biz boy innovatsiyalar, ilmlar oxirgi yillardagi anaqa. Masalan, oldingi situatsiya bo'lganda, oldingi paytlar bo'lganda, masalan, biz genom o'qa olmasdik. O'qish uchun bir programmaga kiritishimiz kerak edi, 5 yil 10 yillar pullarni kutishimiz kerak edi. Mana pandemiya davrida bize koronavirus genomini to'liq o'qib, publikatsiya qilib, mana hozirgi kunda Amerika Qo'shma Shtatlaridagi olimlar ham silka qilyapti. O'sha maqolaga silka beryapti. Bu birinchidan tez javob berish. Nima yaratdik dedingiz, domla, yana bir bor? Pomidor. Hozir aytaman, mana genomini o'qidik. Keyingi natijamiz shu genomidan o'sha S blok deymiz, S oqsil qismini pomidorga o'tkazib vaksina qildik. Mana siz hozir tugatyapsizmi? Pomidor yesiz, pomidor yesiz vaksina bu. O'shani o'rnini qoplaydigan. Chiqdimi shunaqa pomidor? Ana so'rayapti. Bor. Bor. Odamni yeb ko'rdimi? Ha, odamni yeb ko'rdi. Qayerdan olsak bo'ladi shuni? Da, Qoraqalpog'istonda misol uchun. Mana Qoraqalpog'istondagi yoki bu juda yaxshi narsa. Ishlab chiqarishni yo'lga qo'yibmiz hozir. Qoraqalpog'istonda mana mollarga vaksinatsiya qilingan. Koronavirusga qarshi vaksinatsiya qilingan. Tekshirib ko'rish uchun. Va o'sha mollarni sutida o'sha virusga qarshi antitellar hosil bo'lgan. Qoyil. Antitellar hosil bo'lgan, siz sutni ichasiz. Mana ayniqsa sut ilgari masalan ishlab chiqarish korxonalariga berilardi, shu nafas yo'li, o'pka yo'llarini tozalash uchun, ya'ni mana shu xalqimdan bu yog'ini tozalash uchun ichirilardi. Hozir agarda o'sha antitellasi bor sutni ichadigan bo'lsangiz, o'sha viruslarni tozalab o'tadi. Mana bu innovatsiya, mana bu texnologiyani tezda joriy qilish mumkin. Vaksina bu davolash, sutda davolash, bizda vaksina ishlab chiqazamizki, o'zimiz o'sha vaksinani
joriy qilish bo'yicha. Buni butun O'zbekiston bo'yicha tarqatish mumkinmi? Qayerdan olsa bo'ladi? Odamlarimiz ham shuni kutyapti-da. Qayerdan olsa bo'ladi? Natija. Men juda ko'p o'qidim pomidorni, bo'yicha aytganda, lekin biron joydan topishim qiyin bo'ldi. Mana sutni tijoratlashtirish o'zi Qoraqalpog'istonda hozir moliyalashtirilgan, keyingi yildan ishga tushadi va ishlab chiqarishi keng ko'nglamda o'sha supermarketlarda ham paydo bo'ladi, panamilka asosida. Bo'ladi bu, qor yo'lga qo'yildi. Bu mana biz nima qildik? Sidobni vaksina deydi. Ya'ni ko'plar ukoldan qo'rqadi. Ko'plar ukoldan qo'rqadi. Bu yeganingizda mana shu hazm bo'lish jarayonida bizda ichaklarimizda mana odam immunitetining 70% immunitet ichaklarda joylashgan. 70% dan ortig'i. Ana o'sha yerda hujayra pomidorni yeganimizda immunitet hujayralari tezda javob qaytara boshlaydi. Siz immunizatsiya bo'la olasiz. Bu ham texnologiya. Endi boya aytdilar, baliqdan pomidorga o'tqisak, pomidor baliq bo'lib qolmaydi, hech qachon bo'lmaydi. Bir genni ko'chirib o'tirish ko'p bir tsellik organizmi uni tashqi ko'rinishi anaqasiga ta'sir qilmaydi. Lekin bunga o'xshash texnologiya qilingan mana guruchda vitamin E ni ana qilish narsasida tilla guruch deb уже marketlarda ham chiqqan, bilsanglar kerak, o'sha Turkiya guruchi deydi, yo Turkiya emas, tilla guruch deydi, o'sha vitamin E ni ishlab chiqarish guruchi. Yaqqol misollardan bu davoligini ko'rsatadi. Umuman olganda endi biotexnologiyani rivojlantirish mana nimaga olib keladi? Hozirgi kunda boya to'g'ri aytdilar Shuhrat akamiz, ya'ni iqlim o'zgarishi, aholining ko'payishi va har xil kasalliklarning kelib chiqishida qarshi ishlashda biotexnologiya juda katta platforma. Mana shuni rivojlantiradigan bo'lsak, biz tezlikda o'sha rivojlangan davlatlar qatoriga kiramiz. Shuning uchun mana postanovleniya chiqqan, postanovleniya biotexnologiya bo'yicha o'sha 48-99 postanovleniya. Endi bilasizmi? Biotexnologiyani rivojlantirish va biohavfsizlikni yo'lga qo'yish masalasi. Bilasizmi, biz mana shuncha qilingan ishlar ekan, albatta bugungi umumiy ko'rsatuvimiz aslida bu bizni sizlar bilan bizani kamchiligimiz. Mana shunaqa kashfiyotlar to'g'risida bong urib alohida ko'rsatuvlar qilishimiz kerak. Mana domlar shunaqa dori yaratibdilar, Amerikada e'tirof etilgan. Siz mo'jizaviy pomidor yaratibsiz. Endi bu juda noyob narsalarda domlar yaratyapti ekanlar. Mana shularni biza ko'rsatishimiz kerak o'z vaqtida. Hozir bitta ko'rsatuvda buni hozir qamrab olmaymiz. Men hayron qolyapmanki, shunaqa pomidor bor. Ko'rsatuvdan foydalanib, klasterlar fermerlar ko'ryapti, biotexnologiya bilan foydalangan. Mana organik moddalar, boshqa tabiiy mana zo'r bir preparatimiz bor, qish unumdorligini oshiradigan. Agar o'zlari tushuntirib bersalar, shuni bir foydalanib. Marhamat. Chunki vaqtimiz ham g'animat. Yana gapirmoqchi bo'lganlar o'pkalab ketish yo'q, sizga so'z navbati. Siz boshlab turing mikrofonni olganlaricha, marhamat. Mana shu biotexnologiya yutuqlari bo'yicha aytadigan bo'lsak, bizda ham gapirsangiz mayli. Bir tanishtiring o'zingizni. Men Fozilbek Nurjonov, Barxan Biotex ilmiy ishlab chiqarish korxonasining texnologiman. Shu bilan birga o'sha o'simliklar karantini va himoyasi ilmiy tadqiqot institutiga tayanch doktoranturasiga bu yil qabul qilindim. Yoshlar akademiyasining ham a'zosiman men. Innovatsiya vazirligida e'lon qilingan startap loyihalarida qatnashib 2021 yil 1 yilda biz termitlarga qarshi biopreparat ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydik. Bu preparat biotexnologiya yutuqlarimdan bittasi. Hozir Amerikada, Germaniyada, Avstraliyada chiqarilayotgan termitlarga qarshi preparatlarga tengma-teng o'sha konkurentaspособный ishlab beriladi. O'rta Osiyoda bitta bizda biopreparat hozir termitlarga qarshi ishlatiladi. Qolgan dunyoda boshqa unaqa biopreparat yo'q. Shuning uchun biz aytishimiz mumkin, bu ham o'sha respublikamizni erishgan yutuqlardan bittasi. Men misol uchun bu yana yoshlar haqida gap ketdi, uni ishlab chiqarish. Biz bu preparatni ishlab chiqarish uchun 6 yil, 7 yil ilmiy ish qilgan bo'lsak, uni tijoratlashtirish uchun biz 6 oy aynan o'sha tijoratlashtiring nima akselerator, startup akselerator loyihasida qatnashdik. 9 oy o'qidik. Keyin uni 9 oy o'qiganimizdan keyin 1 yillik startup loyihasini yutib oldik-da. Uni 1 yilda ichida o'sha sotish muammolari,
o'sha odamlarga tarqatish, uni tushuntirishga duch keldik. Biz uni oldin ko'rmaganmiz, faqat texnologiyani ishlab chiqish bilan shug'ullanganmiz. Sotish muammolariga o'sha bozorga kirib kelayotgan paytda duch keldik. Chunki oldin unaqa preparat daj dunyoda yo'q. Faqat O'zbekistonda. Uni sotib oladigan odam uni tushunchasi yo'q. U haqida qanaqa ta'sir qiladi, qanaqa qilib ishlatish kerak bo'ladi, qachon rezultat beradi. Hatto ularga uni ximiyaviy preparatlar bor. Sepasiz o'ldiradi, natija tayyor. Bu preparatda unaqa emas. Uni olim odam tushungan bilan uni ishlatayotgan odamga tushuntirish uchun juda bir yilni o'zi yetarli bo'lmadi bizga. Hozir ishlar yurishib ketdimi, yaxshi bo'lib ketdimi? Ishlar ishlayapti, biz sotyapmiz. Uylarda termitlardan tozalayapmiz. Bo'ldi, o'sha rezultatlarimiz bor. Mana bu asosiy nimalardan bittasi o'sha innovatsion rivojlanish vazirligini startup loyihasini yutib bizda hozir agar Xorazm viloyati Qoraqalpog'iston Respublikasida Barham Biotech MCZ'ni laboratoriyamiz bor. O'sha startup loyihadan yutib olgan mablag'larimiz evaziga laboratoriya qurganmiz. Bu laboratoriyada polni hamma ish, mikrobiologik ishlarni amalga oshirsak bo'ladi. Xo'p, endi bitta savol. Shu kashfiyotchi sifatida endi nima deysiz? Muallif sifatida shuncha izlanish olib bordingiz. Xudo xolasa moddiy jihatdan ham hozir nima deydi? Mehnatingizga yarasha ish qilib yaxshi rohatini ko'ryapsizmi? Ko'rib o'tirganlarda ham paydo bo'lsin shu ishtiyoq. Men shuni yaratsam yaxshi yashab ketaman degan ekan. Ish qilayotgan odamni uni ish qilishga imkoniyat yaratishdan boshqa katta bir yilligi bo'lmaydi-da. Sovg'a bo'lib qiziqib ketadi. Qiziqish o'sha ish qilayotgan bo'lsa, unga misol uchun moddiy rag'batlantirish ham deyarli ikkinchi o'ringa tushib qoladi. Unga sharoit yaratib bersa, misol uchun mikroskopni qo'ydi yoniga, kompyuterni qo'ydi. Hamma narsasi yetarli, svet, gaz bor. И всё. Siz ham o'zingiz ham Elon Musk'ga o'xshab ketar ekansiz. Elon Musk ham bir 30 kvadrat metr joyda uxlab turib yashab, butun mana bitta innovator butun dunyoni kosmosini egalladi. Tesla'sini egalladi bitta odam. Siz o'xshab ketar ekansiz, omad yor bo'lsin. O'zimizdan ham Elon Musk'lar ko'paysin. Xudo xolasa. Mana shu sizlar o'tkazayotgan uni xabarimiz bor-da. Qoyillik. Bu nafaqat Qoraqalpog'istonda. Viloyatda hammani ularga eksperiment sifatida yoki sinov yoki ma'lum bir amaliyot joriy etish bo'yicha respublikaning barcha hududlarida joriy etilyapti. Biz buni keyingida rejalashtirganmiz. Ya'ni marhamat. Bizga reklama sifatida emas, ilmiy kashfiyotingizni targ'ib qilish sifatida biz birga mana shuni ko'rsatishimiz kerak. Marhamat. Assalomu alaykum. Mening ismim Gulnara Jumaniyazova. Men Innovation Ideas MCZ fan bo'yicha direktor o'rinbosari bo'lib ishlaymiz. Biza firmamizda o'sha yangi avlod bakterial o'g'itlar yaratdik. Mana domla aytdi, sog'lom teri degan yangi avlod bakterial o'g'it sho'rlangan tuproqlarga mo'ljallangan. Mana domla aytdi-da, o'sha sog'lom onadan sog'lom bola tug'iladi. Endi sog'lom ona bo'lish uchun tuproq sog'lom bo'lishi kerak. Suv toza bo'lishi kerak. Suv toza bo'lishi kerak. Havo toza bo'lishi kerak. O'shanga biza o'sha tuproqni biza bakterial o'g'itimiz bilan biza tozalaymiz. Og'ir metallardan, pestitsidlardan, keyin mana sho'rlangan tuproqlarda ko'pincha mana fermerlar bilan gaplashayotganda o'sha ekayotgan ekinni ham unib chiqmaydi urug'lar. Qiyinda sho'rlangan joyda. Sho'r bosib qo'yadida. Bizani sho'rga chidamli mana Qoraqalpog'iston Kongraddan eng sho'rlangan to'proqdan o'sha bakteriya ajratib olganmiz. 5-6 tasini. Вот ушаны хаммасын текшерип, оша яңгы бактериалы огыт. Оша топрактагы оша фермерлар азот, фосфор, калий огытларны минерал огытлар берады. 50% улар өсүмдүк узлаштырады вегетация даврында. 50% топракта калады. Йылдан-йылдан көпайып-көпайып шөрленишке алып келди. Оша бизаны препаратларны, оша чигитлерге, уруқларга ишлеп берс, экиштен алдын ишлеп берамиз. Ушаны топрагындагы захираны, тузларны парчалап keyin bergan mineral o'g'itlarini parchalab, asosiy fosfor, kaliy parchalovchi bakteriyadan iborat, o'shani parchalab o'simlikka olib boradi. Asosiy o'sha tuproq sho'rlangan tuproq sho'rlanish darajasi pasayadi, tuproq unumdorligi oshadi va hosil hosildorlik oshadi. Katta rahmat. Demak, biz hozir endi qayta tashkil etilyapti. Juda ham maqsadga muvofiq oliy ta'lim
bular bir-biri bilan bog'liq da, chunki hammasi borib ilmga, insonning kapitaliga taqaladi. Demak, juda ham ko'p kashfiyotlar bor ekan. Bu kashfiyotlarning har biri haqida biz ko'rsatuv qilishimiz. Kashfiyot deymiz, innovatsion nima deydi endi o'sha ishlanmalar. Shu iltimos bo'ladi sizlardan, har bitta qo'lga kiritilgan mana shunaqalarni biz targ'ib qilishimiz kerak, xalqqa ko'rsatishimiz kerak. O'shanda agentlikni ham vazirlik diyem, qilayotgan ishidan xalqimiz xabardor bo'ladi ve en muhimi millionlab yoshlar shunga intiladi. Demak, kashfiyot qilsam bo'lar ekan, buni qo'llab-quvvatlovchi tashkilot bor ekan, demak, men shunga intilaman deb yakunlayotgan bersangiz, bugungi endi ancha gapirdik, marhamat. Amalga oshirilgan ishlar bo'yicha juda ham men o'ylayman yetarli ma'lumotlar bo'ldi. Endi Qudusaka eng asosiysi qilinadigan ishlar to'g'risida ham biroz aytib o'tish kerak. Men o'ylayman, umuman o'sha dunyo amaliyotida o'sha biz aytgan yuqori natijalarga erishgan mamlakatlarda fundamental fanlarga, matematika, fizika, biologiya, zoologiya, shunga o'xshagan fanlarga ham alohida e'tibor berish kerak, chunki hozirgi biz aytayotgan innovatsiya yutuqlari, ya'ni butun dunyoni lol qoldirayotganlar shu fundamental fanlar asosiga qurilgan. Shuning uchun men o'ylayman, albatta bundan buyog'iga qilinadigan ishlar, ya'ni o'sha 2022-2026 yildagi o'sha qabul qilingan innovatsiyani rivojlantirish bo'yicha strategiyamiz bemalol shu qoldimizga qo'ygan vazifani bajaradi. Katta rahmat. Demak, xudo xolasa yangi yilda yangicha ruh bilan, yangicha kayfiyat bilan bugun boshlagan ko'rsatuvlarimizni davom ettiramiz. Muhtaram teletomoshabinlar, shuning bilan munosabat ko'rsatuvini bugungi sonini yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.